davom etamiz qahramonlik to'satdan sodir etiladi degan gapni ko'p eshitganmiz kuni kecha samarqandda to'rt nafar maktab o'quvchilari qahramonlik ko'rsatganlari haqidagi gap so'zlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi aniqroq aytadigan bo'lsak maktab bitiruvchilari ko'p qavatli uyning derazasidan tushib ketgan yosh qizchaning hayotini saqlab qolishdi ularning bunday jasorati e'tiborsiz qolmadi albatta muxbirimiz xabar qiladi siz tasvirda ko'rib turgan mana bu qizaloqning ota onasi bugun achchiq alamda bo'lishi mumkin edi agar mana bu to'rtovlon bo'lmaganida gap shundaki to'rtta tengdosh maktabdan imtihonni topshirib qaytishadi va kelgusi rejalari orzu havaslarini bir biri bilan -bir -bir o'rtoqlashish uchun ko'p qavatli uylar oldida turgan o'rindiqqa o'tirishadi shirin suhbat chog'ida ular ko'p qavatli uyning to'rtinchi qavatidagi uynin derazaga osilib qolgan shukronaga ko'zlari tushadi hech ikkilanmasdan ular qizchani qutqarishga kirishadilar davlat imtihonini birinchilardan chiqqanimizdan so'ng birinchi domda kelib jo'ramiz bilan o'tirib suhbatlashib rejamiz bor edi shunda reja bo'yicha kelayotganimizda o'tirdik o'n besh o'n ikki daqiqa da suhbatlashdik suhbatlashgandan so'ng jasur degan jo'ramiz to'rtinchi etajda qizcha osilib turganini ko'rdi ko'rgandan keyin shu darhol yugurdik murod degan jo'ramiz to'rtinchi etajga chiqdi eshik quloq eshik sindiraolmadi eshik sindira olmagandan keyin uchalamiz qo'limizni tutib turdik qizcha tushib ketmasin ushlab olaylik deb keyin esa o'n sekunddan so'ng qizcha tushib ketdi kölü, qo'lini qo'yib yubordi kallasini panjara tiqilib qoldi tiqilib qo'lgandan keyin qizcha biz o'zi mo'ljalimiz bo'yicha qo'limizga tushishi kerak edi keyin ikkinchi etajda nimasi bor tunkasi bo'lgandan so'ng u qizcha tunkaga tegdida chapa bo'ib aylanib ketdi chapa bo'b aylangandan so'ng qizcha bizni mo'ljalimizga emas ikki metr nariroqqa tushdi men shu ikki metr nariroqqa yugurdimda qo'limni cho'zdim qo'limga tushdi jasur qo'limni tagidan ushlab turuvdi agar ko'tarolmasa kuchi yetmasa tagida meni qo'limga tushadi degan maqsadda yo'q qo'lni ushlab qoldi qizcha pastga yiqilgani yo'q pasta hech qanday tan jarohati olmadi shu tepada e, panjara ostida kalasi qilib qolgani sababli sal shilindi undan keyin birinchi tez yordamni ko'rsatdik bu jajji qizaloq bugun bir mo'jiza va to'rtovlon ko'rsatgan qahramonligi sabab omon qoldi endi uning akalari to'rttaga ko'paydi va u hayoti davomida ikkinchi tug'ilgan kunni ham nishonlaydi desak mubolag'a bo'lmaydi onak chaqirib eshikni ochish uchun biron kimni chaqirmoqchi edim keyin oyog'im toyib qoldi keishodkakailib qoldi to'rta akamga ham rahmat aytaman boingizga shukur yaxshi gapning qanoti bor deyishadi bu to'rt qahramonning ko'rsatgan jasorati tillardan tillarga ko'chdi va hamma birdek ularni olqishladi ular endigina tugatgan maktab jamoasi ham o'quvchilardan xursand mana bizning maktabimizning to'rt nafar o'quvchisi mana bir qizaloqning hayotini saqlab qolganidan bennihoyatda xursandmiz tarbiya bergan ota onalarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bu yigitlar bilan faxrlanamiz bularnin kelgusida o'qishlariga ishlariga omadlar tilaymiz o'n birinchi sinf bitiruvchilari bo'lgan shohruh boborahimov murod saidaliyev ozodbek o'tkirov hamda jasur eshnazarovlarning ko'rsatgan bu jasoratlari ularning ota onalariga ko'plab rahmatlar olib keldi samarqand viloyati yoshlar ishlari agentligi bu yoshlarga tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alar ulashdi chindan ham ular bir oilaning orzu zu umidlarini bir qizchaning shirin hayotini saqlab qoldi va oramizda yashayotgan qahramonga aylanishdi azizbek qurbonov zafar qo'chqorov samarqand yoshlar